Assalomu hammaga. YouTube'da biz obunachilarimiz va bizni ham kuzatib borayotgan YouTube ahli. O'sha kichkina mini fermamizdan kichkina bir lavha. Burgundiya quyonlarimiz, o'sha tuqqan quyonimiz. O'sha quyonchalarimizning otasi Burgund. Toza Burgund quyonlar. O'stinasi. Mana shu otasi bo'ladi. Hozir kunda 4,5 kilo besiga ega. Mana turishi. Boshlar dumaloq. Rangi sal ochroqniki. Tak boshlar dumaloq chiroyli. Endi buni samkasi ham bu hozir unga ovqat berdik. Ovqati o'sha oldingidaqa sholg'om, sabzi, archilgan. Esa o'zingiz bilasiz ko'raman. O'sha Burgundiya ona quyonimiz, toza Burgund. 4 kilo 204 kilo 100 hozirgi holat tuqqandan keyin xudo xolasa yaxshi boqayotganimizga ozmadi. Endi buni bolalarini ko'ramiz. Otasi chiqibdi. Shu quyonchalarimizni, ikkita quyonimizni bolasini ko'ramiz. Tepadan ko'ramiz bolalarni. Bismillah. Bularning bolalari mana shular bo'ladi. Bir-biridan chiroyli. Hozirgi kunda bularni